Kuz fasli. Olam sariq rangga burkangan. Daraxtlardan yerga uzib tushayotgan yaproqlar juda chiroyli. Lekin shu yaproqlarni tozalaydigan insonlar haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Ha, bugun shu insonlar haqida gaplashamiz. Men 2012'da shu yerlarga kelganman. Chunki ular bilmaydi biz bu yoqlar tozalashimizni. Shu shaftolni otdi deyman. Uchidan haligi qochib metimi deydi. Bir xil joylari bor. Qabrlarda o'ti olinmagan. Ba'zi bir insonlar o'z uyini atrofini tozalayotgan bir vaqtda bu insonlar bizning tumanimizni ozodaligini saqlab kelmoqda. Ertalab kelamiz ishga. Ishdan kiyimlarimizni almashtirib xonadan chiqamiz. Ish jarayonida bizda masterlarimiz ishga bo'lishadi. Hammamizni o'sha ishimizni biz yaxshilab ishlashimiz kerak. Mana yo'llarda ertalab qatorasiga bo'lgan odamlar toza qilib ketamiz. Biz ketgandan keyin orqamizdan bizni ko'rib yerga musor tashlaganlar bo'ladi. Bizni orqamizda shipirgan joyimizda musor qilishib. Bizga u narsa yoqmaydi. Hamma ham ishini to'g'ri, yaxshi, halol qilishini xohlaydi. Biz ularga tushuntiramiz. Urnalar qo'yilgan, urnaga tashlanglar deymiz. Bizda ham ishimizni qadriga yetishini biz ham xohlaymiz. Bizni jahlimiz chiqadi. Biz tozalagan joyga musor tashlaganlarni ko'rsak, hattoki ularni o'ziga ham gapirgan kunlarimiz bo'lgan. Yana 2-3 kun bo'lsa agar yana shu ahvol yana takrorlanadi. Hozir lekin shu haftalar ichida sal shu narsalar kamaygan. Biz ham qo'ldan kelgancha hamma ishchilar harakat qilyapmiz toza bo'lishiga. Shu odamlarga ham shuni tavsiya qilardikki, hamma narsani o'z urna, musorlar bo'lsa urnaga tashlashini xohlaymiz. O'zini alohida joylarga tashlashini xohlaymiz. Mehnatimizni qadriga yetishini xohlaymiz. Faxrlanaman ishimda. Oyliklarimizni vaqtida olyapmiz. O'sha pulimiz bilan oilamizni, bola chaqamizni boqyapmiz. Rahmat deyman. Ishim yoqadi o'zimga. Shu yoqqani uchun men mana shu ishga kirganman. Bizning kollektivimiz yaxshi, menga yoqadi. Ora-orada endi sal bo'lib turadi, endi qandaydir kelishmovchiliklar, lekin masterlarimiz hammamiz ishga bo'ladi. Har kuni har xil ishga bo'lishadi. O'sha ishni berilib, mehr bilan qilamiz. Bizni ishxonamiz bir oiladek. Bir-birimizga yon bosamiz. Tinch oilamiz. Ertalab ishga kelaman. Ya musor mashinaga shu shipirishga qo'yadi. Shuni bajarishga harakat qilaman. Shipirishga qo'ysa 2 kishi. Ha, ertaga qilayotgan bo'lsa 4 kishi. Ikkita kurak. Ana shu 6 kishi bo'lib ishlab shularni qilamiz. Ancha bo'ldi. Bittani endi musor olib mintaqasiga chiqib borib qaytib keldikda. Ana musor mashinada qaytib keldik, endi to'xtab edik. Bitta bola musor tashlayapti ekanda. Keyin turib hozir biz olib chiqib ketdik bu yerda dedikda. Nimaga yana tashlayapsan dedi. Shunday bitta shaftolni olib otdi deyman. Mana mana shunday keldida mashinaning alisiga tiyib bitta munchasi kelib meni metimga kelib tegdi. Keyin shuni o'ylab men aytdimda, hozir kelib tozaladik dedikda biz. Nimaga yana musor tashlading dedi. Shuni boya biz o'tdik, nimaga tashlamanlaring dedikda biz. Xo'rlig'im keldi keyin. Biz shunchalik tozalab hamma yoqni qilib ketdik-ku. Bizning hurmatimiz shu bo'ldimi dedi. Nohatga. Shunday mashinalarni qo'yib qo'yadi, biz shuni orasidan o'tib, shunday yopishtirib ham qo'yadi. Latoklarga bitib turib o'zimiz olamiz ana shuni, misoldan etak bilan. Tashlaymiz, loylar tashlaymiz vaqti kelsa. Lekin men hurmatsizlik qildi deyman ana shu yerda. O'zini qadrini bilmagan odam birovning qadrini bilmaydi. Bu onaxonimiz aytgan so'zlarga e'tibor bering. Bu inson to'g'ri ish qildimi? Shaharimiz ozodaligini saqlayotgan insonlarga shunday behurmatlik qilishi insofdanmi? Men Hamdam va Shahnoza qabristonda ishlayman. Ertalab vaqtli turib, choylar ichib, bolalarimni o'qishga, bog'chaga jo'natib, qayna-qaynatam bor. Ular choylarni berib, to'g'rilab ishga yana kelaman qabristonga. Xo'jayinim bilan birga ishlayman, xo'jayinim ham ishlaydi. Qabristonda ertalab kelib, shu tillar tushirib, o'tganlarga deb, keyin bismillah deb ishni boshlaymiz. Shipirib sidiraman, ayvonlarni shipiramiz, gullar ekadigan joylarga gullar ekamiz. Bir xil joylari bor, qabrlarda o'ti olinmagan. Biz ularni o'zimiz tozalab qo'yamiz. Ba'zi insonlar bor, kelib tozalab ketishadi. Yaxshi, toza. Ertaga men ziyoratga kelsam odamlar qo'rqmaydi-da. Aynalib ketishdan ham, ziyorat qilishdan ham, yosh bolalar ham kelishadi, olib kelishadi ota-onalari. Qo'rqmaydi. Lekin ana shu tozalamagan joylarda kelib tozalab ketishini so'raymiz biz inson. Nimaga? U inson boshqa qaytib kelmaydi. O'sha joyini tozalab kelsa o'zlariga ham yaxshi. 2021-yil ishga kirgan bo'lsam, o'shandan beri men ishimdan faxrlanaman. Chunki men farzandlarimni o'shaning orqasidan o'qitib, yeb ichirtirib kelyapmiz. Men hech ishimdan norozi emasman. Mehnatimiz, mehnat qo'shinlarini o'qityapmiz. Uy joy qildik. Kichkina uylarimiz ko'tarib uy joy qildik. Xudoga shu oilam tinch. Men xo'jayinim bilan ham, uyda qayna-qaynatamlar bilan faxrlanaman. Bolalarim ham men bilan bu ishdan faxrlanadi. Uyalmaydi. Nimaga halol yo'l bilan ishlab shularni katta qilyapmiz. Bolalarimga ham rahmat, shularga ham. Shu kungacha mana ishlab kelib yomon bo'lmadik. Kollektivlarim hammasi yaxshi, mana ishchilarim. Opa singildek bo'lib ketganmiz, bir-birimiz bilan to'ylarga boramiz, bir-birimizga yordam qilib qilamiz. Kamimizni to'ldiramiz, bir-birimizga yordam qilib to'ylarda. Bayramlarda o'tirish qilamiz, o'tiramiz. Bu ishxona ham bitta bir oila, kollektiv, yaxshi. Men ular bilan faxrlanaman. Hammasi bilan akayu, ukayu, opam, singillarim hammasi bilan faxrlanaman. Ertalab kelamanda men ishim musor yashiklarni bo'shatib chiqaman har kuni. Keyin mashina keladi, mashinada yuklaymiz musorlarni, ariqdagi musorlarni. Qishda misol qum sepamiz, yo'llar muzlaydi. Samosvalda qum sepib chiqamiz yo'llarga. Bahorda ko'chat ekamiz, gullar ekamiz. Kuz payti ish ko'payadi, barglar olamiz yig'ishtirib. Shu ertalabdan kechgacha mashinada yuramizda. Shu ariq zavorlarni tozalab, mashinaga yuklab, keyin ishni tugatib uyga qaytamiz. Shu. Biz o'zimizdan chiqqan chiqindilarni xohlagan joyimizga tashlab o'rganib qolganmiz. Balki o'zgarish vaqti kelgandir. Nima deb o'ylaysiz? Bu xodimlar ham kimningdir onasi, kimningdir singlisi. Balki biz o'zimizni o'zimiz tarbiyalashimiz kerakdir.